Yo'bollar, sizlar bilan Yunusbek. Bugungi videom Survival. Lekin Survivalda birga ishlatib o'taman. Mana Survivalda. Lekin biz o'sha Survivalda shunday qilamizda. Survivalda o'sha daraxt chop bo'lgandan keyin toshga boramiz-ku. Vaqt shaxtaga bo'lgandan keyin o'sha shaxtadagi toshlarni nima qilib bo'lmasin, yana bir narsa, har bir soniyada, bir minutda kreativga o'tib boramiz. Shundan nima o'ylash kerak. Hozir bir minut tursin, qani. Evet. Bir minut. Ana kreativga o'tish vaqti kelyapti. Sanoqli daqiqalar. Sanoqli daqiqalar. Yo'q. Sanoqli daqiqalar kelyapti. Sanoqli daqiqa va 1, 2, yo'q. Mana buni ko'rdik, блин. Toshka. Mana buni qaranglar, mana bu dahshat blok ekan. Dahshat blok. Voy billa. O'shani chopamiz. Nima bilan ketdi? Yana o'shani chopsak, biza yana kreativga o'tish. To'xtanglar. Yana bizlarda daraja oshganlari kreativga o'tishimiz imkoni bo'ladi. Tezroq daraja ana yo'q, ko'ribsizlarmi? Ana o'g'il. O'sha yoqqa borishim kerak. Nima qilib yuguramiz, bo'lmas. Voy. Uf, daraja kerak. Seni birinchi daraja chiqib olishim mumkin. Ke daraja oshgan sari. Men daraja.